Chaqirganday bo'lib, ikkinchi eshikni ochib qarasam, u yerdagi jarayonni ko'rib ko'zim kosasidan chiqib ketguday bo'ldi. Aytsam, aqlingiz shoshib qoladi. O'gay ona rahmatli Salomat opaning o'g'lining oyoqlari tovoniga ignani sanchib olar. Yana ovqatni to'kib yeysammi, yetinvachcha, deb bot-bot qaytarar edi. Salomat opaning qizi esa bir burchakka tika turgan holda ko'zini yumib olib qotib turardi. Men bu mudhish holatni ko'rib o'zimni ushlab tura olmadim. Bu nima qilganingiz deb qo'lim sochlariga qanday borib qolganini ham sezmay qoldim. U o'zini himoya qilar, qilgan ishini tan olgisi kelmas edi.